Yoshlar markazida viloyat hokimi raisligida shahar sektorlari va viloyat tashkilotlari rahbarlari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda bir nechta masalalar ko'rib chiqildi. Joriy yilgi bahor mavsumida yuz bergan yog'ingarchiliklar sabab Samarqand shahrida ko'cha va aholi xonadonlarini suv bosishi bilan bog'liq bo'lgan qator muammolar paydo bo'ldiki, bu muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish bilan bog'liq ishlar bugunning dolzarb masalalaridan biri hisoblanadi. Bu jarayonda kanallar va kollektorlarni tozalash bilan bog'liq ishlar masalaning yechimi hisoblanadi. Mazkur jarayonda bir necha oydan beri suv kanallari va quvurlarini tozalash ishlari ham olib borilmoqda. Tozalash va obodonlashtirish ishlariga xalaqit berayotgan noqonuniy qurilishlar buzilib, uning o'rniga ochiq joylar tashkil qilinib, suvning yo'li ravonlashmoqda. Shunisi e'tiborga loyiqki, turar joy va turar joy bo'lmagan binolar egalarining aksariyati bajarilayotgan ishlarga xayrxohlik bilan qarab, binolarni mustaqil ravishda buzishmoqda. Besh qo'l barobar emas deganlardek, ayrim qurilishlarni buzish borasida sud jarayoni ham olib borilmoqda. Bu kabi holatlar asosan Amir Temur, Lutfi Kurchatov, Mahmud Qoshqariy va boshqa ko'chalarda kuzatilmoqda. Viloyat hokimi bu jarayonda suv kollektorlari atrofini obodonlashtirish va tozalash ishlari tezroq amalga oshirilishi zarurligini bildirib o'tdi. Ayni kunlarda suv kollektorlari va drenaj tizimlari suv o'tkazgich quvvatini oshirish borasida yangi loyiha taqdimotlari ham mutasaddilar tomonidan ishlab chiqilmoqda. Uni chiroyli joyga aylantirish kerak. Beton mana shunda hammasini olib turib, beton stersiya qo'yadi, sementini beramiz. Eng asosiy masala ertaga siyobcha, chashmada odamlar tinchgina o'tirish kerak. Uyiga suv kelmash kerak. Shuningdek, yig'ilishda Samarqand shahridagi sektorlar rahbarlarining ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda olib borilayotgan ishlari muhokama etildi. Muhokamada budjetga Samarqand shahri va Urgut tumanidan soliq tushumlari kam kelib tushayotganligi ko'rsatib o'tildi. Faoliyat ko'rsatayotgan 32 ta yirik korxonalardan 20 tasida ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilning shu davriga nisbatan sezilarli darajada kamayganligi bildirib o'tildi. İşler çıkarış 88.6% tashkil etyapti. 20 ta korxona. O'tgan yilning shu davriga nisbatan 308 milliard so'mga mahsulot pasaytirib yubordi. 308 milliard so'm. Samarqand shahrida soliq majburiyatiga ega, lekin bugun faoliyatini to'xtatgan korxonalar soni 631 ta. Tizim yo'qligi tufayli ulardan 218 tasi faoliyat ko'rsatmoqda. Lekin soliq to'lamayapti. Soliq tushumlari joriy yilning 23-iyun holatiga ko'ra o'tgan yilning shu davriga nisbatan 1590 ta korxonadan tushumlar qariyb 13 milliard so'mga kamaygan. Joriy yilning may oyida fevral oyiga nisbatan 1756 ta korxonadan 210 tasi ishlab chiqarish aylanmasi 146 milliard so'mga kamaydi. 270 ta korxona umuman ishlamadi. Yig'ilishda qayd etilganidek, bir qator korxonalar faoliyatini tahlil qilish davomida soliq deklaratsiyalarida ko'rsatilgan ma'lumotlarda farq bor. Masalan, 631 ta tashkilotning soliq hisobotida 853 ta xodim ko'rsatilgan, ammo aslida 1269 kishi ishlaydi. Bu shundan dalolat beradiki, mahalliy soliq inspeksiyasi aniq korrupsiyaga oid dalillarga e'tibor bermaydilar. Bu esa hisobga olinmagan ishchilar ish stajini yo'qotadilar va shunga mos ravishda soliq tushumlari kam bo'ladi degani. Viloyat hokimi barcha tashkilot va korxonalarni ishchilar soni va soliq tushumlari hajmiga qarab nazorat qilishni buyurdi. Shuningdek, yig'ilishda tijorat banklaridagi naqd pul tushumlarining holati to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi. Joriy yilning may oyida yanvar oyiga nisbatan naqd pul tushumi 41% ga kamaygan. Yig'ilish yakunida Samarqand shahrida iqtisodiy barqarorlikni o'rnatish va aholi farovonligini oshirish yuzasidan mutasaddilarga aniq ko'rsatmalar berildi.